YouTube'da mashhur bo'lgan Boydada uzda adminlari. Assalomu Aka, bizni Sog' bo'linglar. obunachilar. Akalar, qadrdonlar, borlaringga shukur. Like bosib turamiz. Kanalimiz mehmonlari obuna bo'lishni unutmang. Biz qo'yayotgan videolarni muntazam ravishda ko'rib borishga muyassar etasizlar. Sog' bo'linglar. Yaxshi ulug' kunlar kelyapti. Kimki nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlari yetsin. Borlaringga shukur. Sog' bo'linglar. Narxlar qalay aka, narxlar a'lo to'g'risida. darajada narxlar. Biz keluvdik, ticha baland aytuvdi, baland aytuvdi. Biz talashuvdik, bizni gapimizga quloq solib, biz aytganga nima qildi. Ko'ringlar, narxlar zo'r. Lekin yolg'on bas, real, real hayotdan real narxlar. Bemalol kelib, xolalaring tagida yozib bergan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib so'rashlaring mumkin, xolasalaring kelib, bemalol yuzma-yuz gaplashishlaring mumkin. Real hayot, yolg'on yo'q. Imkon qadar kelaverasizlar. Tavsiya qilasizlar. Tavsiya boshqa? qilamiz hammasiga sifatli, qulay ham arzon. Eng arzon nimasi? Sifatli, qulay ham arzon. Bemalol kelaverasizlar. Qadrdonlar, like bosish esdan chiqmasin. Bo'ldi, Borlaringga akaxon, shukur. Rahmat, baraka toping. Tatem Taxta bozori bizda narxlar qulay, kelaverasizlar akalar.